Yaxshimisan, o'rtoqjon, tuzukmisan? Muborak, qanaqasan? Hafsalam pir bo'lib keldim hozir sovchilikdan. Aytgan joyingga boruvdim. O'rtoq, man sanga aytuvdim, o'rta hol oila bo'lsin degdim a. Juda xafa bo'lib keldim. Birovni uyiga borib eshigini taqillatib qiz so'rashga qo'rqib qoldim. Eshikdan kirmasimdan o'g'lingiz qayerda o'qiydi? Nima ish qiladi? Puli bormi? Nima mashina haydaydi? Kecha bittasi kelibdi, Damas haydar ekan, yo'q devordim. Mablag'i bormi? Keyin sizlar дом da turarkansizlar. Man uchastkaga beraman qizimni. Дом da nafas tiqilib qoladi, deb eshikdan kirmasimdan shuncha gap gapirdi. O'rtoq, shuni bilib, bilib yubordingmi mani? Man senga aytuvdim-ku, o'rta hol bo'lsin deb. Eshikdan kirmasimdan shuncha savollarga ko'mib tashladi mani. Bolani aqlidan so'rasin, iymonidan so'rasin, ichmaydimi, chakmaydimi so'rasin, boyligidan so'rashadi. Bunaqa joydan topmagin. Men bunaqa joydan qiz olmayman. O'rtoq, juda hafsalam pir bo'ldi. Mayli, xo'p. Voy, shundoq hafsalam pir bo'lib keldi. Qizlar, shundoq suvchilikka borib bezor bo'ldim, to'g'risi. Bolani boyligidan so'rashadi, uy joyidan so'rashadi. Aqlidan so'ranglar, onajonlar, aqlidan so'ranglar. Ichmaydimi, chakmaydimi, o'qiganmi, qaysi institut bitirgan, qanaqa bolangiz deb so'ranglar. Nima mashina haydaydi, necha pul topadi, qayerda, bo'ylari balandmi, chiroylimi bola? Mana shunaqa savollar bermanglar. Qiz uzatayotganda hushyorroq bo'linglar.